mana endi mana bu ma'lumotlarni bazadan olishni ko'rib o'tamiz. Buning uchun biz mana bu bizdagi yozgan kontrollerga kontekst berishimiz kerak. Kontekstga nimani beramiz? Mana aynan shu mahsulotni berishimiz kerak, ya'ni produkt. Uni produkt modelidan olamiz. Mana produkt modelini ko'ramiz. Store uchun saqlanadi. Produkt modelida mana Slack degan xususiyati bor. Ya'ni u havola. U unikal. Har bitta mahsulotda o'zini shunaqa havolasi bo'ladi. Mana shu Slack, mana bu berilayotgan Slackga teng bo'lishi kerak. Ya'ni bu produkt Slackga teng bo'lishi kerak. Va shunda biz o'sha mahsulotni bazadan ola olamiz. Aynan shu mahsulotni va kontekstni beraversak, bu yoqqa va shablonni aynan o'sha kerakli ma'lumotdan chiqazadigan qilamiz. Xo'p. Buning uchun biz mana bu funksiyadan foydalanamiz. Unga o'zi aslida ishlaydi bo'lsa products objects get deb ishlatardi. Bu get object or toristor aynan shu ishni qiladi. O'rniga o'shani o'rniga va try except doesn't catch degan yozuvlar bilan qilardi. O'shani o'rniga va qisqa yo'li agarda ma'lumotlar bazasida bo'lmasa toristor qaytaradi, ya'ni not found bazada topilmadi bunaqa ma'lumot degan xatolikni qaytaradi. O'sha to'rt qatorli kodda uniga hozir mana bir qatorli qilib yozamiz. Product beramiz, bunga model beramiz. Va shartlarni beramiz. Nima bo'lish kerak shartlarda? Product Slack degan xususiyati bor. U mana bu product Slackga teng bo'lishi kerak, ya'ni uni havolasi, mahsulot havolasi mana bu berilayotgan havolaga teng bo'lishi kerak. Keyingisi produktni, mahsulotni kategoriya degan xususiyati bor. Bu foreign key. Kategoriyani ichiga kiradigan bo'lsa, uni ham Slack degan xususiyat bor. Shuning uchun biz mana bu kategoriyani havolasi berilgan havolaga teng bo'lishi kerak edi. Berishimiz uchun biz mana bu usulni yozamiz. Xo'p. Biz mana Vue'ga kirib olaylik. Va yozamiz. Xo'p. Aytamizki kategoriya kategori bu produkt modelining xususiyati. Endi bu kategoriyaning o'zi bitta obyekt. Uni bu obyektda Slack degan xususiyatidan biz foydalanishimiz uchun mana bu ikkita chiziq yozamiz. Ya'ni boshqa joylarda biz nuqta qilib yozardik, lekin bu modelning ichida model bo'lgani uchun unga undan foydalanish uchun biz ikkita chiziq bilan yozamiz. Ya'ni sintaks shunaqa. Va Slack deymiz. Ya'ni bu mahsulotga tegishli bo'lgan kategoriyani slagi mana bu kategoriya slagga teng bo'lishi kerak deymiz. Mana bo'ldi, shart yozdik. Endi kontekst deymiz. Kontekst ichiga mana shu mahsulotni beraveramiz. Endi bizda tayyor bo'ldi kontrollerimiz, ya'ni kontekstimiz tayyor bo'ldi. Kontekst mana hozir beraveradigan qilamiz. Endi mana bu shablonga kirib aynan shu kontekstdan foydalanamiz. Mana bu joyda mana narxlar yozilgan, sanalar yozilgan ekan. Hozir kerakli joyga topib olishimiz kerak. Mana sahifada mana buni sana ko'chirib bir topib olsak bo'ladi. Mana bu title degan joyga biz mahsulotni nomini yozamiz. Bizda mahsulotimiz, ya'ni kontekstda bu ro'yxatimiz, bu bir dona mahsulot. Shuning uchun biz for ishlatmaymiz, to'g'ridan to'g'ri aynan o'sha mahsulotdan foydalanamiz. Ya'ni for ichidagi qanday yozgan bo'lsak, to'g'ridan to'g'ri xuddi shuni yozamiz. Product name deymiz. Mana tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Dictionary bo'lish kerak degan xatolik chiqdi. Ha, biz product jo'natamiz. Kontekst jo'natishimiz kerak edi. Mana boshqatdan ko'ramiz. Ha, mana bo'ldi. Mana nomini oldi. Nomini oldi. Endi keyingisiga o'tamiz. Mana narxi. Mana dollar belgisini qoldiramiz va narxini yozib qo'yamiz. Mana narxini oldi. Mana keyingisi description yozamiz. Ya'ni bizda
description degan xususiyati bor edi. Mana model ichida product description. Mana xuddi shu narsani yozamiz. Product description. Hop, bizda Wrangler shot. Mana shuni hozir adminga kirib ko'ramiz. İçinde yazı olmuyor mu? Ha, demek ki bize de o boş eken. Şimdi şunu bir yazıp doldurup koyarız. Save diyoruz. Ve bunu yeni bir madde yengeliyimiz ve neticede buna payda oldu. Bu demek description, yani kısaca şu mahsulot haqida ma'lumot. Bularni hozircha qoldiramiz. Bo'ldi, hamma kerakli bo'lgan ma'lumot olindi, rasm qoldi. Endi rasm qilamiz. Rasm sifatida mana bu rasmni o'chirib tashlaymiz. Produktdan oladigan qilamiz. Produkt image va image URL'ni yozamiz. Yengiliyimizni. Xo'p. Nimadir xatolik bo'ldi. Hozir ko'ramiz. Ha. Notur joyga yozib qo'yamiz. Buni kommentariyga yozib qo'yamiz biz. Hozir mana buni orqaga qaytaramiz. Mana bu joyga o'zgartirishimiz kerak edi. Mana bo'ldi. Bizda sahifamiz tayyor bo'ldi. Boshqasini yana sinab ko'rsak bo'ladi. Mana misol uchun mana buni yozib ko'ramiz. Ya'ni US Polo. Ha, bu nima? Jacketsga tegishli ekan. Mana jackets. Jackets ko'ramiz hozir. Va kunini nomini yozamiz va natijada mana paydo bo'ladi. Aynan o'sha mahsulot to'g'risida ma'lumotlar paydo bo'ladi. Xo'p, endi keyingi darsda nima ish qilamiz? Keyingi darsdagi rejamiz biz kontekstda shart operatoridan foydalanishni ko'rib o'tamiz.